Bizaga bermang, boshqa birovga, bir oilasi muhtojga bering. Hech anaqa, faqatgina ko'rganim uchun to'xtadim. Turkiyadan Xursandmiz kuzatib judayam. kelamiz hammalaringni. Power on bitta yozay, unga ham obuna bo'lganmiz biza. Nima chiqarsanglar, bittadan anaqa qilib qo'yamiz. Aha, keling, sizdan ham so'raylik. Tamom. Boshladingmi? Bir. O'sha fikrlaringizni ayting. Tamom. Turkiyadan kuzatamiz, mana shunaqa bizga. Tamom. Sodiq muxlislarimiz ham yaxshi ko'ramiz. Mikrofonni o'zlariga taqaymi? Yo'q, olaveradi, olaveradi. Hozir o'yinni qilaymi yoki shunchaki intervyu olaymi? Qiling, ammo anaqasini Kerak emas. Beraymi sovg'ani? Yo'q, sovg'a shart emas. Unda qanaqa so'rayman? So'ramang bo'ldi. Aha. Boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Navoiyda bugun kanalga obuna bo'lganmisiz? Albatta. Aha, kuzatasizmi kanalimizni? Albatta. Sizni kanalingizni biza anaqa, siz erim bilan o'zbekcha gapiraveray. Erim bilan Turkiyadan kuzatganlar, erim ham obuna bo'lganlar. Hamma kanallaring, Gilam o'zmi, Sag, Flora, nimaki chiqqan bo'lsa, biz sizlarni kuzatib kelamiz. Ashaddiy muxlislarimiz. Так, qayerdan, qani, endi man topib olayman. Поиск dan qidiramiz Navoiyda bugun kanalini. Albatta. Bizani ashaddiy muxlisimiz ekanlar. Albatta. Ashada oling. Navoiy uy joyi, Navoiy Navoiyda bugun. Mana. Obuna bo'lgan ekanlar Navoiyda bugun Обязательно. kanalini. Qayerdan kuzatasiz kanalimizni? Turkiya, Antaliyadan kuzatamiz. Oho, yoqadimi sizlarga kontentlarimiz? 3 yildan beri kuzatib kelamiz. Shu yil juda ham boshqacha rivojlandinglar. Shu yil juda ham boshqachasizlar. Anaqa kechadan oldagi kuni sazanchikda edinglar. Hammasini kuzatib kelamiz biz. Kuzatganingiz Judayam uchun katta rahmat. xursandmiz, ha. Ko'rganimiz uchun xursandmiz biz. Sadece sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz. Sizlarda ham muxlislarimiz ko'p bo'lsin har doim shunaqa Iloyim, bizani omadlaringizni kuzatishda. bersin. Judayam zo'r. Kontentlarimiz yoqadimi o'zi umuman Albatta. sizlarga? Albatta yoqadi. Yana qanaqa yo'nalishlarda olib chiqaylik sizlarga qiziq bo'lishi uchun? Faqatgina shu Navoiyni o'zini juda ham tanitsanglar, mana shunday ko'rinishlarni, qayerda qanaqa ochilishlar bo'lyapti, hammasini sizlardan o'rganib kelyapmiz o'zi. Floraga borib o'tirishdi sizlardan hammasini. Oxirgi marta qaysi asl bariqqa kecha bordik, o'tirdik, juda ham yoqdi, gap yo'q, zo'r. Katta rahmat sizga. Tabiiyki, shaydan, mana shundan ochyapsan, hayotim, shundan.